Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Bu video zudlik bilan chiqaryapman. Aziz vatandoshlar, qo'ldan kelguncha yordam beringlar. Bir aka o'zini singlisini qidiryapti. Kecha soat 2 da chiqib ketibdi. Juda ham xavotir olyapti. Zudlik bilan chiqarishimni so'radi. Sizlarga ham katta iltimosim. Qo'ldan kelguncha shu videoni kengroq tarqatib, like bosib, podelitsiya qilinglar, Odnoklassnikka, Kontaktga va hokazo hamma saytlarga. Iltimos do'stlar. Assalomu alaykum, akayu opay singillar, hammalardan iltimos qizni qidirmoqdaman. Singlim, men ismim Jo'rabek. Singlimni qidirmoqdaman. Kecha soat 2:00 da chiqib ketgan metro Okid magazini oldidan. Dam daraksiz yo'q, telefonlar o'chirilgan. Hamma yerga militsiya, hamma taraflarga zarfga yozib topshirdim. Qidirmoqdaman, iltimos sizlardan. Nomerim 8950-026-98-00. Suyunchisi bor abzal. Yordam berishingizni so'rayman, to'g'ri berishlaringizni. Like bo'lsingizlar, ko'rsin ham. Ismi Nuborak ukajon, qayerda eshitgan, ko'rayotgan bo'lsang, iltimos menga telefon qilishing kutaman uka, iltimos sendan. Qayta-qayta sendan xohlayapman, telefoning tushdi. Qayerda nima gap bo'lding? Aytgin ukajon, iltimos telefon qilgin, qayerda bo'lsang ham. Aka sherdaman deb. Kutyapman telefoningni ukajon, iltimos sendan. Hamma kutyapti seni, iltimos uka, qayerga ketgan bo'lsang javobini aytgin, telefon qilgin, iltimos sendan. Yordam berishlarni so'rayman, iltimos aka opa singillar, like bossizlar, ko'rsin 8950-026-00. Mingsim suyunchisi bor. Vatandoshlar, ham har safar aytaman, kuch birlikda qo'llab-quvvatlaylik, shu qizni topsak bu hammamizni yutug'imiz bo'ladi. Yana shuni aytib o'tamanki, do'stlar, Samarqandda fan strecha ertaga 15-avgust kuni bollar uyi 1-sonlik bollar uyida. Kimda kimsa agar Samarqand shahrida bo'lsa, hammanglar kutib qolamiz. O'zingizlarni, mehringlarni nima desam bo'ladi, bollarga ulashib, shu mehribonlik uyiga hammamiz yig'ilishib konsert o'tkazamiz, xayriya konserti. Bunda bizga Sabina yordam beradi o'zini konsert dasturi bilan. Hammani kutib qolamiz. Kimni agar qo'ldan kelsa, o'zi bilan sovg'a salom olib olinglar. Sovg'a salom olmasanglar ham o'zinglar kelinglar. Kuchi birlikda ko'pchilik bo'lib borsak juda ham qiziq bo'ladi. Bizda yana sportchilarimiz, sportsmenlar ham qo'llab-quvvatlayapti, sportsmenlar ham bo'ladi. Hammani Samarqandda 15-avgust kuni kutib qolamiz. Hamma ma'lumotlarni va telefon raqamlarimizni biz bilan bog'lanish uchun opisaniyada, kommentariyada ham qoldiraman. Hammanglarga rahmat. Videoni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Kengroq tarqatinglar. Ko'rishguncha. Assalomu alaykum. Sabina Official kanalining barcha muxlislari, hammanglarni 15-avgust kuni Samarqand shahridagi 1-son mehribonlik uyida bo'lib o'tadigan xayriya konsertimizga taklif qilamiz. Barcha shu bolajonlarimizni kayfiyatini ko'tarishga o'z hissasini qo'shuvchilar bo'lsa, albatta qatnashmoqchi istagida yurganlar hammanglarni taklif qilamiz. O'z hissanglarni qo'shsanglar, shu qanaqadir biz ham o'z hissamizni qo'shib, shu bolalarni baxtiyor qilsak, biz baxtiyormiz. Hammanglarni 15-avgust kuni Samarqand shahrida Tarbet ko'chasi 1-son mehribonlik uyi bolalar uyida hammanglarni kutib qolamiz.